esa bitta, ikkita, uchta, to'rt, beshta, oltita qatordan iborat bo'ladi. Demak, row 6 qo'yamiz, demak, kolumga 1 qo'yamiz. Default bytes, hozircha mayl tursin. Ularni 0 piksel qilib qo'yamiz. Okay. Demak, ushbu TD'mizning uzunligi 220 edi. Ichidagi table'ni ham 200 emas, balki 220 qilamiz. Har ehtimol qarshi align'ini center qilib qo'yamiz. Demak, hozircha tablitsalarimiz deyarli tayyor bo'layapti. Birinchi, ikkinchi, uchinchi. Xotirga olamiz. Yangilab ko'ramiz. Birinchi, ikkinchi, uchinchi. Xo'sh, endi bularga CSS dan stil beramiz. Alrightimiz. Right table right title, yes, title demand mode title demand. Right, mod body, mod module so'zidan olingan. Ko'pchilik CMS'larda tayyor, PHP skriptlarda tayyor saytlarda mana bunaqangi funksiyali bloklar modul deyiladi. Biz ham shunga o'xshash bir narsa tayyorlayotganimiz uchun biz ham shu atamadan foydalanamiz. Demak, hozircha table'imiz uchun hech qanday maxsus hostiga ehtiyojimiz yo'q. Muhimi bizga hozir title. Demak, title'imiz uchun foydalanmoqchi bo'lgan rasmni kesib olamiz. Control Alt Shift tugmalari yordamida Save for Web imkoniyatini ishga tushirib, Make Right Mod Title xotiraga olamiz. Ushbuni birga ham kiritamiz. Demak, birinchi avvalo layouti bo'lgan, layouti bilan bog'liq bo'lgan xossalarni kiritib olamiz. Bu endi deganday masalan height, demak, 25 piksel tursin. Background, image, browse, images, menu by gamers, background repeat. X bo'ladi. Position top bo'ladi. Bu narsa position, agar misol uchun mana
ushbu tablitsamizga mana bu rasmni gorizontalga takrorlanadigan qilib qo'ydik. Agar bu iga uzun bo'lib ketsa, balandligi ham takrorlanib, noqulay dizaynni yuzaga keltirib qo'ymasligi uchun. Lekin hozir ko'rib turgan bo'lsangiz, aynan biz istaganday turgani bilan agar ushbu katagimiz balandligi o'sib ketsa, ushbu rasm tepada emas, balki shu uzayib ketgan katakning o'rtasida x o'qi bo'yicha takrorlanadi. Ya'ni tepasida takrorlanish emas, balki o'rtasida takrorlanadi. Chunki biz ushbu tablitsalarga position top xossasini bermaganmiz. Uni keyinchalik berib chiqamiz, hozircha shunday turaversin. Xo'sh. Position top, demak font weightimizni ham bold qilamiz. Font size hozircha o'zgartirmaymiz. Faqat colorni oq rang qilib qo'yamiz. Ushbuni demak biriktiramiz. Table'iga demak class right table. Mo'ddagi esa class mod title. Buni demak ta'sir qilishni boshlaymiz. Xotiraga olib yangilab ko'ramiz. Mana birinchi, ikkinchi va uchinchi, lekin sal chaproqqa yopishib qolib, shuni markazga moyil qilamiz, demak. Text align center. Xotiraga olib yangilab ko'ramiz. Mana endi ko'zlagan natijamizga yaqinroq bo'ldi. Endi bannerlarni kiritishni boshlasak ham bo'ladi. Endi write qismi bilan bog'liq bo'lgan ishlarning davomini Dreamweaver'da emas, balki endi boshqa dasturda davom ettiramiz. Shu bahona u dasturni ham o'rganib olamiz. Dastur ham aynan web dizaynerlar uchun mo'ljallangan va Dreamweaver bilan deyarli vazifa jihatdan 100% o'xshaydi desak ham bo'ladi. Dreamweaverda qilishingiz mumkin bo'lgan deyarli barcha narsani u dasturda ham qilishingiz mumkin. Bu Adobe kompaniyasining yana bir dasturlaridan biri, Adobe Go Live dasturi hisoblanadi. Bu dasturni ishga tushiramiz. Endi kerakli bo'lgan fayllarimizni ushbu dasturda ochib olamiz. Demak, index.html, keyin CSS fayllarini ochib oldik. Bu Dreamweaver hozircha bizga kerak emas. Yopib turamiz. Buni ko'rib turgan bo'lsangiz, tayyorlagan narsalarimizning bari, demak bitta xatolik bor ekan mana. Bunda ham kod previewlarda ko'rish mumkin qanday xatolarni. Shu tag bizga kerak emas. New layout degan joydan demak.